Hormayla bolla, Umarbek kanalı yokuş gelipsiler. Mene oyunumuzge, man ançıdan beri kutup kevatken, Jason toplam ham oyunge koşuldu. Bu toplamını albatta man açaman ve oyleyman ki bu toplamdan yakşigini drop bolu beradı. Koramız kaydıracıda omadım kelar iken. Videonu kısa tanavustan son devam ettiramızı. Mortal Kombat Mobile eng sifatli va tezkor o'yin valyuta do'koni Apollo Let's Play ga xush kelibsiz. Eng sifatli tezkor dushalar, cheklanmagan ajdar toshlari, kripto yuraklari, istalgan turdagi donat to'plamlar. Buyurtma berayotganda kodni kiriting. Bonus olish uchun kod izohda. Xo'sh, mana o'yinga va nihoyat Jason Voorhees Ujis to'plami keldi, lekin 20 ta dona to'plam bu juda ham kamda. Almas Jason o'ziga 4%, tilla slasherga esa 10%. Slasher ham meni kolleksiyamda juda ham pastlagan edi. Kripto do'koniga kiramizda. Bitta dona bo'ri boyvachcha qoldi. Hop, ikkala Jason ham menda hozirda 5-slayani bo'ri boyvachchani 3-slayani qilganimdan keyin ko'ramiz, balkim uni uruvinini ko'tarib qo'ysam kerak. 2-stali ajdar toshga darajani ko'tartiruvchi karta orqali. Hop, almas to'plamini otishdan oldin bilmay, men kumush bosib yuboraman. O'zi aslida 70 milli qurol yaroqlar to'plamini ochib, ana undan keyin dusha to'plamini ochib boraman. Ko'ramiz, balkim yaxshigina omadim kelib qolsa kerak. U to'plamdan hech bo'lmaganda 2-tacham, 3-tacha Jason urusi tushib berganda zo'r bo'lardi-da. Xo'p, ko'ramiz. Muhimi, menga slasher ham yaxshigina tushib bersa bo'lgan, 10% ehtimoli bilan, imkoni bilan yaxshigina tushib beradi deb o'ylayman. O'rtoqlar, agar sizlarga o'yin valyutasi, dushalar, ajdar toshlari kerak bo'lsa, bemalol Apollo Let's Play okamizga murojaat qilinglar. Umarbek 505 promokodini kiritsangiz, albatta chiroyli qilib, bonus qilib beradilar. Muhimi, buyurtma bergandan keyin sabrli bo'ling va sizlarga chiroyli qilib, bonus qilib beradilar. Xo'p, ushbu to'plamni sizlar ochdinglarmi? Bu to'g'risida ham albatta kommentariyda yozib o'tinglar, chunki Urus jamoasini jangchilari eksklyuziv jangchilar, bir yilda bir marotaba o'yinimizga ularni to'plami qo'shiladi. Urus jamoasi asosan shu juma kuni 13-sana jumaga to'g'ri kelib qolsa Jasonni to'plami keladi. Hamda Halloween bayramlarida uchchala urus jangchilarini to'plami keladi-da. Bu jangchilarni hech qaysi minoradan slayaniga ola olmaysiz. Faqatgina Kashmar minorasidan tashqari, hamda ikki terminatorlarni ham har qanday minoralardan olish qiyin, agar u yerda ko'rsatib o'tilmagan bo'lsa. Xo'p, to'plam ochib boraman. Ko'ramiz, qay darajada omadim kelar ekan. Xo'p, yo'q, Jasonni o'zi kerak emas, Jason tushib qoldi-da. Xo'p, hozircha kuzatib boramiz. Milena anchadan beri dushaga ochiladigan to'plamlarni ochmagandim bor-ku, juda ham sog'inib ketaman. Xo'p, men bu yerda hech qanaqa slayani olganim yo'q. 3-ta dona karta ochdim. Kelinglar, balkim 4-ta dona ochsam-da, 4-ta dona ochaman. Shu 4-ta dona to'plam ichidan hech bo'lmaganda 1-ta dona tilla slasherni yoki de Jasonni urusini olsam ham yomon bo'lmasdi. Xo'p, 4% va 10% qay darajada ishlab berar ekan? Shu 20 ta to'plam bo'lgani yomon bo'pti. Hech bo'lmaganda 40 ta to'plam bo'lganda ham yaxshi bo'larmidi. Xo'p, to'plamni ochishda davom etamiz. O'ylaymanki, shu 4 ta to'plam ichidan yaxshigina omadim kelib qoladi.
Xo'p, ochib boramiz, ko'ramiz qay darajada yana o'sha Jason. To'xtatib bo'lmas Jason sotuvga. Xo'p, ochishda davom etamiz, etamiz. O'yin qotmay tur. Menga kerakli bo'lgan jangchilarni sizlar yaniga bersang, bo'lgani va Ujus Jasonni 6-chi sniyanigacha kuchaytirib oldim. Juda ham yaxshi. Hech bo'lmaganda shu to'plamni o'zidan 8 qilib olganimda ham zo'r bo'lib ketardi. Xo'p, ochib borar ekanman slasher 6. Bu ham 6 bo'ldi. Yomon emas. Lekin o'yinimizga yangilanish kelgandan keyin, keyingi combat passni sotib olgandan keyin albatta bu slasherni brutality qila oladigan darajaga ko'tarib qo'yaman. Chunki menga Jason slasher rosa yoqadi. Aynan uni jang boshqaruvi va yana slasherni 7-chi sliyanigacha kuchaytirib oldim. 10% zo'r-zo'r ishlab bersa X qilib olsam zo'r bo'lardi-da. Xo'p, 13ta to'plam qoldi. 4tadan ochaman. Shu 4tadan ochib borsam omadim qanaqa kelar ekan? Hozir buni bilib olamiz. Xo'p, o'yin qotmay tur. Oxirgi paytda o'yinni shu yuklanish vaqti ham juda ham cho'zilib ketdi. Dasturchilar shu kabi cho'zilib ketishlar sal qisqartirganda zo'r bo'lardi. Endi hozir tushunib turibman. Hamma o'yinga kirgan, bu to'plamni ochib yotibdi. Shuning uchun o'yin ham bir tarafdan shu kabi zagruzkalari qiynalib qoldi. Xo'p, 4ta to'plam ichidan qay darajada omadim kelar ekan, buni hozir birgalikda bilib olamiz. Xo'p, maskasi tushdi, o'zi yo'q. Qoravoy Raiden. Keyingi to'plamni ochib boramiz. Hech bo'lmaganda menga slasherni ber, urusi bergin kelmasa ham, slasherni bersa zo'r bo'lardi. Tremor ketdi sotuvga. Xo'p, yaxshigina bir tarafdan bahona bo'ldi, akkaunti dushalarni ham sekin-astalik bilan yo'q qilib yuboraman. Xo'p, propositsionni bosaman va bu botda hech qanaqa sniyani olmadim. Smoke Tribar tushib berdi. Xo'p, 9 to'plam qoldi. Kelinglar 5ta ochaman-da. Balkim shu 5-talinchidan hozir omadim kelib qolar. 2ta dona Urus, 2ta dona Slasher tushib bersa zo'r bo'lib ketardi. Xo'p, o'yinimizga yaqin orada Bayvik minorasining quturgani ham keladi. Chamasi shu bir haftalardan keyin kelsa kerak. Xo'p, to'plam ochishga qaytamiz. Bo'la qol, o'yin qotma, menga to'plamni ber. U yerdan menga kerakli bo'lgan jangchilarni bersa bo'lgani. Bu Urus jamoasida ham rosa ko'p o'ynagim keladi-da, bo'lmasam jonimga tegib ketdi. Lukalla Johnny Cage'la urush jangchilarda ham ancha-muncha qiziqarli janglarni ko'rsatib borish niyatim bor albatta. Xo'p, to'plamni ochib boraman. Kotalkan. Ha, albatta dushaga ochiladigan to'plamlarda shiniq kotalkanlar tushib bermasa bo'lmaydi, bor-ku. Xo'p, to'plamchani ochib borar ekanman va menga bu yerda yana tremor. 3ta to'plam qoldi. 3ta to'plam ichidan menga hozir yo'q, 2tani tushib berdi, 2ta to'plam. 2ta to'plam ichidan kimdir sliyaniga tushishi kerak. Men bunga ishonaman, ochib boraman, ochib boramiz va menga bu yerda Ujus Jason Voorhees 7-chi sliyanigacha kuchayib oldi. Yaxshi, yana bir bitta dona karta tushib bersa zo'r bo'lardi. Balkim mana shu to'plamni o'zidan hozir 8-chi sliyanigacha kuchaytirib olarman. Yo'q, Sarek Striberg negadir slasher ko'rinmay qo'ydi. Yana 4ta to'plam ochsam kerak menimcha. Xo'p, 4ta to'plam qoldi. 1600 dusha sotib olamiz va sleniga bitta undan bitta bundan tushib bersa zo'r bo'lardi. Xo'p, ko'ramiz qay darajada omad kelar ekan. Bu to'plamni o'rtoqlar sizlar ochdinglarmi? Ochgan bo'lsanglar sizlarda qay darajada drop bo'ldi, bu to'g'risida ham albatta kommentariyaga yozib o'tinglar. Menga juda ham qiziq.
Kimdadir umuman tushunmashi mumkin, kimdadir 5 talab, 5 ta ochganda 3 tasi Jason Ujisi yoki de slasher bo'lishi ham mumkin. Bu albatta randomga, omadga bog'liq. Xo'p, 4 ta to'plam menga bu yerda kela Jason ham slayerga bersa zo'r bo'lib ketardi. 3 ta to'plam qoldi. 3 ta to'plam ichidan qay darajada omad kelar ekan? Yoki hammasini o'tkazib yuborsammikan? Yo'q, bitta-bittalab ochamiz. Kartalar bir-biriga qo'shilib borishini ko'rgim kelyapti. 2 ta to'plam qoldi. 2 ta to'plam ichidan menga Jason almaz yoki da tilla? Yo'q, bu tilla kerak emas. Menga slasher kerak, slasher. Xo'p, oxirgi to'plam omad kelsa keldi va menga slasher 8-chi slayerga kuchaydi. Zo'r, juda ham yaxshi. Bo'ldi, yana 7 ta dona karta kerak. Brutality qobiliyatini ochish uchun yana 7 ta karta kerak. Hammasi, lekin yomon bo'lmadi. Bu to'plamni ochib maza qildim. Omadim yaxshigina keldi deb o'ylayman. Muhimi, Almaz Jasonni Halloween bayram kelganda slasherni ham, ujisani ham X kecha bemalol kuchaytira olar ekanman. Bu yerda esa donat to'plamlar asosan qo'shilgan. Men bu donat to'plamlarni albatta ochmayman. Reklama joyiga kirib ko'ringlar, balkim u yerda ajdar toshi, yo'q, ajdar toshi beradigan joyi qo'shilmagan ekan. Hammali hech qisi yo'q. Mana bu yerda 15 taligacha yo'q, bo'tda ham Jasonni qo'shishmagan. Faqatgina dushaga ochsa bo'ladigan to'plamni qo'shib qo'yishibdi. Qo'sh o'rtoqlar, videoni sekingina shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta video kommentariyasiga o'z fikrlaringizni yozib o'ting. Like bosing. Ushbu o'yinga qiziquvchi do'stlaringizga ushbu videoni ulashib qo'ying. Sizlar bilan endi keyingi videolarda uchrashib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Excellent.